Assalomu alaykum, Иж Planeta 4 ishqiboz akalar. Mana ikkita родной Иж mototsiklimiz tayyor bo'lib bituvdi. Endi sotuvga chiqaryapmiz mana. Mana shu mototsikllar Иж Planeta 4, birini motori ochilgan, biriniki ochilmagan. Родной. Mana shu ikkov mototsiklimiz mana sotuvga tayyor bo'ldi. Ko'chaga olib chiqib minib, haydab, sinab qo'ydik. Bemalol yog'ini solib, benzinini quyib haydayverasiz aka. Sotuvga haydashga tayyor aka. Mana. Mana bu mototsiklimiz mana Planeta 4 mana aka. Родной, mana balonini, oldi balonini holati, mana qanotlari, mana faralari yonadi, faralari yonadi. Bu akkumulyatorlik. Mana vilkalari ishlaydi aka. Mana vilkalari, mana ramalarni, chashkalari, bo'ynilari sog' aka. Mana ramalari butun aka. Mana u hali motorni holati mana. Mana родной. Endi краска qiladigan holatga kelib qolganu, зато ana shunday olib bu ishlatadigan mototsikl aka. Mana глушитель, mana кожух омыватель lar, маятник larda люфт yo'q aka, xudo xohlasa. Ходовой lari yaxshi, кожух lari butun aka mana. Mana bu taglari mana. Mana bu Petroshina arqa baloni aka, mana butun lekin baloni mana. Mana омыватель lari, vilkalari, relalari akajon plombada turibdi. Электрооборот ham заводской, ammo kerakligi qolgan, keraksizlar olib tashlangan, signallar cholinadi. Mana vilkalari aka mana. Mana bu motorni holati mana. Родной, yangi akkumulyator, korobkasi bilan akkumulyator qo'yib qo'yganmiz aka. Mana bu mototsikl tablolar hozir yurgizib beraman, xudo xohlasa. Bismillahirrohmanirrohim. Bu mototsiklimizni motori bir marta ochilgan faqat. Egasi aytgan, Quva degan joydan olib kelganmiz, bir marta ochilib remont bo'lgan deb aytgan egasi aka mana. Motorimiz bir marta ochilgan. Oh, bismillah. Mana motorlar. Mana ishlashlar. Jicha motorimiz sovuq mana. Mana shu yerda kichkinagina teshikchasi bor ekan, uni yamab qo'yamiz. Tutun chiqyapti ozgina. Bu mototsikl ishlashini qarang, mana o'chib qolay, o'chib qolay deb ishlab turibdi aka. Mana bu motor. Mana shu Planeta 4 aka родной sotiladi. Bu mototsiklimiz narxi 4 million so'm aka. U kelishilgan joyi akajon. U kami yo'q ammo. Bu yil bunaqa yaxshi mototsikllarimiz ham o'zi kam. Xullas 4 million bo'lsa sotamiz. Undan pastiga bera olamiz akalar. Mana dastavkalar bor. Qayerga olib ketishingizdan qat'iy nazar dastavka qilaveramiz. Dastavka puli kelishilgan narxda aka. Dastavkadan tashqari telefon nomer kerak bo'lsa 90 776 00 72. Bu mototsiklimiz Farg'onada Oltiariq tumani. Sotiladi akalar. 4 million bo'lar narxi. Родной motor bir marta ochilgan.